Tarmoqli marketing falsafasini tushunishning faqat bittagina uslubi bor. Bittagina. Yozib qo'ying iltimos. Keling bunday ish tutamiz. Men gapirib ketaveraman, sizlar asosiy joylarni yozib qo'yaverasiz. Ya'ni daftaringizning bitta betiga faqat asosiy narsalarnigina yozib chiqasiz. Kelishdikmi? Yoki bo'lmasam hammasini yozing-da, asosiy ishlarni ramka bilan belgilab keting. Kelishdik-a? Birinchi asosiy harakat deb men nimani aytdim? Kim eslay oladi? Tashkillashtirish. Fokusni sotuvchi yoki orator bo'lishlikka emas, tashkillashtirishga qaratish kerak. Fokusni jamoani tashkillashtirishga qaratish kerak. Bu birinchi asosiy harakatdir. Ikkinchisi esa takrorlash. Shuni tushunish kerakki, qayta takrorlash tarmoqli marketingning asosiy ishlaridan biridir. Ya'ni ishni boshlash bilan natijaga erishishga harakat qilish emas, aksincha o'zingizda kuch topa olishingiz kerak. Qayta qaytarishga kuch toping. Ya'ni ishingiz o'xshamagan holatda ham qaytadan davom eting. O'zingizda kuch topib, shunchaki takrorlash kerak. Bu asosiy harakatdir. Kim tushundi? Juda yaxshida.